Xudo xolasa mana bugun Timur bilan bo'lgan epizodlarni, final epizodlarini tugatdik. Olol yurakda serialda yana bir qahramonlarimiz bilan xayrlashamiz. Onam bilan ham final epizodlarni oldik. Ishlagan Fayoz bilan ham bugun oxirgi epizodlarni oldik. Bosh qahramonlarimiz bilan xayrlashamiz serialda har doimgidek. Yana ikkita qahramonlarimiz bilan bugun serialda xayrlashamiz. Gereinamiz bilan ham bugun xayrlashamiz. Yig'lagim kelyapti. Noqadim bolajon. Bu proyektga. Rahmat. Bugun final epizodlarini o'ynadilar. Mana hozirgi yig'laraman. Avvalo bor, sizlarga kattakon rahmat. Sizlarga ishlaganingizdan xursandman. Maza qilib ishladingiz. Rahmat. Xohlasa, bu proyekt bizning oxirgisi emas. Xohlasa. Ishlaganimdan juda ham xursandman. Yaxshi yomon gaplarga rozi bo'lasizlar. Kimgadir xafta gapirgan bo'lsam, xafa qilgan bo'lsam, bilin olgan bo'lsam, bilasan, ayb o'zimda. Do'stlar, xullas mana bugun Olovli yurak serialini eng oxirgi syomka kuni. Syomkamiz bugun tugadi. Mana bugun butun jamoa bilan sizlar bilan xayrlashamiz bu serialda. Sizlarga hammangizga kattakon rahmat. Hamma abdushi xizmat qildi, mehnat qildi. Xizmatingizga, mehnatingizga rozi bo'lasizlar. Kimga bir xabar qilgan bo'lsam, mingdan uzr. Sizlarga hammangizni yaxshi ko'raman. Syomkamiz tugadi. Tugadi.